kongenezni reaksiyalarini juda yam bir grafik chiroyli tarzda ifodalangan ya'ni uglerodlarni ham sonigacha demak chiroyli qilib ifodalangan buni ham ko'rib chiqamiz bir demak yuqorida pervat pervat ikkita xavfsiz ikkitaligi yozib qo'yilgan hamda undan pervat karboksilaza fermenti orqali to'q sariq rangda mana to'rtta raqam ifodalangan bu to'rtta o'sha glikoniogenezni qaytmas reaksiyalarini ta'minlaydigan fermentlar hisoblanadi perivat karboksiaza ishtirokida aksalasitatga aylandi va bu jarayonda karbontagidrit qo'shilib aksas demak to'rtta uglerod hosil bo'lyapti keyin u pirovat pervaddan hosil bo'lgan aksalasetat esa fosfoenol pirvat karboksilaza ishtirokida demak fosfonol pirvat hosil qilyapti bunda yana karbontagdrit qaytib chiqib ketyapti va yana uchta uglerodga aylanib qolyapti keyin esa qayta reaksiyalar natijasida fruktoza bir olti bisfosfat hosil bo'lyapti mana birinchi va oltinchi uglerodda fosfat guruhi bor va bundan fruktoza bir olti bisfosfataza fermenti orqali fruktoza olti fosfat hosil bo'lyapti oltinchi uglerodda mana fosfat guruhi turibdi va undan glukoza olti fosfat izomeraza fermenti orqali hosil bo'ladi va glukoza olti fosfatni o'zi glukoza olti fosfataz orqali glyukozaga aylanyapti ya'ni hech qanaqa fosfati yo'q endi bir ikkita işte ko'radigan narsalarimiz o'ng tomonda mana e, ifodalangan fosfol yani pepsika e, bu qisqartma fosfenol p karboa qisqartib shunaqa yoziladi hamda uni yo'nalish demak mitoxondriyani ko'rib turibmiz unga birinchi raqamda pirvat kiryapti hamda ikkinchi raqam bilan mana laktat pirivodga aylanib pirivod ichkariga kiryapti mitoxondriyaga kiryati mitoxondriyani ichida aksilatsitatga aylanyapti u va aksillasitat malat shatl orqali malatga aylanib keyin tashqariga chiqyapti bundan tashqari ushbu e, drovi novi e, videok leks leksiyalarida shunaqa ma'lumot berilgan fosfenol pirvat mitohondriyani ichida ham hosil qilish mumkin ya'ni aksalasitatdan mitoxondrial fosfinul pivod karboki fermenti ham bor ferment mana qizil to'rtburchakka olib qo'yilgan mitoxondriyada ham ushbu ferment oz miqdorda bo'lishi mumkin o'sha bo'lgan vaqtda bu fosfil mitoxondryani ichida aylanib keyin fosfi tashqariga chiqishi ham mumkin mana qizil rangda ifodalangan bundan tashqari malat shatl orqali tashqariga chiqib sitazoldagi fosfinul pivo karbok orqali demak fosfiiprg aylanishi mumkin demak bizga asosan muhim jarayoni mashat orqali o'tishi judayam ko'p bo'lganligi uchun mana shu holatda kechadi asosan va yana bitta ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa chapdagi pastda joylashgan rasm bu glyukoza olti fosfatdan glyukoza hosil qilish jarayoni bu qanday kechadi ya'ni bunda mana transport protein bor glukoza 6 fosfatni endoplazmatik retikulumga olib kiradi uni ichida fosfataza ya'ni glyukoza olti fosfataza fermenti bor u glyukozadan fosfat guruhini ajratadi hamda fosfat va gulyukozani tashqariga chiqarib beryapti boshqa transportr bu endoplazmatik retikulumda shunaqa jarayon kechadi demak oxirgi reaksiyasi shunaqa kechadi demak umumiy mana shu jarayonlar ketyapti endi keyingi betiga o'tamiz glyukoniogenezning boshqarilishi demak qanaqa boshqariladi deydigan bo'lsak ko'rishimiz mumkin asosan birinchi va ikkinchi qaytmas jarayonlar boshqarilyapti ya'ni uchinchi glyukoza olti fosfatdan glyukoza hosil bo'lishi hunchalik muhim ahamiyat kasb etmayapti asosan birinchi ikkinchi qaytmas jarayonlar demak birinchisi bu pirovaddan fosfinol hosil bo'lishi bunda atstilko ishtirok etyapti hamda ushbu jarayonni stimullayapti chunki u pera karboksilaza fermentini demak ishini kuchaytirganligi uchun astilo shuning uchun bu jarayonga stimul beryapti endi ikkinchi jarayon bu fruktoza bir olti bis fosfatdan fruktoza olti fosfat hosil bo'lish jarayonini atf stimullayapti nimagaligini yuqorida gaplashdik amf esa bu ingi berilyapti buni ham gaplashib o'tdik qanaqa jarayon kecishini va fruktoza ikki olti bis fosfat bu insulin glukogon nisbatiga ko'ra boshqariladi insulin ko'p bo'lsa uh, ya'ni to'qlik statusida ushbu jarayon aktivlashadi ya'ni fruktoza ikki olti bis fosfat ko'payadi va u ushbu jarayonni ya'ni jarayonnichunki to'qlik statusida nima kerak tanaga glyukoza hosil qilib qo'shimcha ravishda undan ko'ra glikolizni amalga oshirib energiya olish kerak degan ma'noda ushbu jarayon susayib glikoliz kuchaytiriladi lekin glukagon ko'p bo'lsa bu demak to'qlik statusi emas balki ochlik statusiga o'tgan holat bo'ladi va bunda fruktoza ikki olti bis fosfat miqdori kamayadi uni kamayishi esa glikolizni susaytirib glugzi demak kuchaytiradi endi keyingi betida g gumaral boshqarish ya'ni garmonlar orqali boshqarishini ko'rib chiqamiz demak pastdan kelamiz ya'na piruvatdan piruvatdan fosfiinol pirvat hosil bo'lish jarayonini hech qanaqa garmon kuchaytirmasa ham lekin e, fosfinol piruvatdan piruvat hosil bo'lishini glikogon garmoni ingibirlaydi ya'ni glikagon ochlik statusida miqdori ortadi hamda glikolizning oxirgi reaksiyasi bo'lmish o'sha fosfinil pervoddan pervot hosil bo'lish jarayonini ingb ikkinchi jarayon bu fruktoza bir olti bis fosfatdan fruktoza olti fosfat hosil bo'lish jarayonini glyukagon kuchaytiryapti qanday kuchaytiryapti bu ikki olti bis fosfat miqdorini kamaytirish orqali kuchaytiryapti uchinchi jarayon glyukoza olti fosfatdan glyukoza hosil bo'lish jarayonini glyukagon garmoni demak kuchaytiryapti demak umuman olganda glyukagon glukgez jarayonini ekan lekin insulin esa gulyukoniogenez jarayonini susaytirar ekan boshqa yana bir nechta garmonlar bor bu kontra garmonlar qatoriga kiradi va aynan mana shu g jarayonini kuchaytiradi ular epinefrin teraksin tira, kortizol garmonlari demak kuchaytirish xususiyatiga ega endi keyingi betga o'tamiz bunda glyukaniogenezning substratlari ko'rsatilgan ya'ni qanaqa substrat degani bu modda asosan nimadan glyukoza hosil qilishga qaratiladi bu yerda e'tibor ya'ni pirvod mana nimalardan hosil bo'lyapti laktatdan bu ya'ni laktatdan piervod hosil bo'lishi alanin alanindan pirvod hosil bo'lishi aminokislotalardan pervod hosil bo'lishi yoki bo'lmasam aminokislotalardan to'g'ridan to'g'ri aksalasitat ham hosil bo'lishi mumkin ya'ni aminokislotalardan bu aynan glikogenik aminokislotalar hisoblanadi ulardan pirvatam hattoki ham hosil bo'lishi keyinchalik glk jarayoni amalga oshib ketishi mumkin bundan tashqari propionil ka buni aytdik fatty bu toq zanjirli yog' kislotalari deyiladi juft zanjirli esa even chain t deyiladi demak nima uchun toq zanjirlidan propianyo hosil bo'lishini nima uchun juftsanjillidan astilko hosil bo'lib u qatnashmasligini aytib o'tdik yuqoridaham va yana bitta modda bu gliserol ya'ni glitserin bu triasilglitserinlar ya'ni taglar parchalanishi natijasida hosil bo'ladigan modda hisoblanadi hamda u ham degidroksi fosfat shaklida glyukonge jarayoniga kirishi mumkin demak ushbu substratlar glukonigda ishtirok etadi endi kospikni oxirgi betiga o'tamiz bunda yana bitta jadval ko'rsatilgan ya'ni mexanizm gliko boshqacha ko'rinishi biz asosan urg'u beradiganimiz o'ng tomondagi tushunchalarga urg'u beramiz ya'ni muskul jigar va adiposti yani yog to'qimas demak ya'ni yog' to'qimasidan mana t atil glitserollar parchalanib e, glitserolni hosil qiladi glitserol esa qon oqimiga -ok chiqib o'rtadagi qizildagi chizilgan bu qon qondan jigarga -gi ah oqib keladida jigarga -gi kiradi glitserol hamda undan degidroksiasiton fosfatga aylanib keyin glukoza hosil qiladi endi pastda muskulni ko'ramiz muskul glyukozani o'zi aytib o'tdik energiyasi uchun sarflaydi ya'ni sarflaydi agar muskul ishlayotgan holatda bo'lsa ya'ni o'sha mashg'ulot holatida bo'lsa unda kislorod tanqisligi yuzaga keladi ya'ni kislorod yetishmaydi shuning uchun ham oxirida hosil bo'lgan pirovotdan laktat hosil qiladi va mana laktat hosil bo'lyapti laktat esa qon oqimi orqali jigarga boryapti va laktatdan pirovat hosil qilinib piruvatdan glyukoza demak sintezlanyapti endi bundan tashqari muskul o'sha amin kislotalarni gidrooliz orqali hosil qiladi ya'ni oqsillarni gidrolizlab aminokislotalar hosil qiladi masalan glyukogenik aminokislotalar bo'lsa u qon orqali borib demak glukogenik aminokislotalar alfa keta kislotalarga aylanib keyin ular ham glyukoza hosil qilishda ishtirok etadi yoki amino kislotalar pio ham aylanishi mumkin yoki aksiasitaga aylanib demak glukoi jarayoniga kirib ketadi endi o'rtada mexanizmdan bir qaytab ko'rib chiqamiz mana mitoxondriyada kechadigan jarayon bu pe aksilasitat hosil bo'lishi bunda atef va biatin ishtirok etyapti biotinni eslab qolish kerak shu jarayonda stimullashini bu perо kab ishtirokida kechib malat keih orqali mana chiqyapti sitazolga va unda e, boshqa reaksiyalar davom etyapti fi karboksilaz arb boshqa qayta reaksiyalar ishtirok etib keyin e, mana oxirida bizda glyukoza olti fosfat endoplazmatik retikulumga kiryapti va u yerda u glyukoza olti fosfataza fermenti ishtirokida o'zini fasfat guruhidan ozod bo'lyapti hamda erkin glyukozaga aylanyapti va bu glyukoza keyinchalik gepotasitlardan sirkulyatsiyaga chiqib ketadi ya'ni qonga chiqib ketadi va qondan o'sha miyaga qizil qon hujayralari ya'ni red borib o'sha muhim organlarni muhim to'qimalarni demak gulukoza bilan ta'minlaydi uyerda glukoza o'sha metabolizmga kirib o'sha organni ishi uchun energiya hosil qilib beradi umuman olganda glikogez jarayoni mana shundan iborat edi bugun sizlarni sizlar bilan uglevod bo'lmagan moddalardan qaysi mexanizm orqali glukoza hosil qilish jarayonini uni fermentlarini boshqarilishini demak va qayerda ketishini ko'rib chiqdik xato va kamchiliklarimiz uchun uzr so'raymiz keyingi mavzularda esa biokimyoni metabolizmini boshqa jarayonlarni ko'rib chiqamiz ungacha o'zingizni ehtiyot qiling ilm olishdan aslo charchamang